Tomboshida tog'ora, tog'orada zag'ora. Zag'orani yopolmay, dada chali kampir ovora. Assalomu alaykum. Va alaykum assalom. Xo'sh, pratikanlar, kayfiyatlar yaxshimi? Yaxshi. Juda yaxshi. Bilasizmi? Labay. Afandam aka, bizni ortimizdan bora batovul quvladi, lekin biz qo'rqib ketmadik. Ayniqsa men. Juda yaxshi. Qo'rqmagan bo'lsangiz juda yaxshi. Xo'sh, ertaga aytib beraymi? Aytib bering. Yaxshi, avval bolalar bilan salomlashib olaylik. Salom aziz bolajonlar. Kayfiyatlar yaxshimi? Juda yaxshi. Xo'sh, meni tanidingizmi? Men o'sha Nasriddin afandi bo'laman. Hozir sizlarga ajoyib bir ertak aytib beraman. Xo'sh, tayyormisizlar? Tayyormiz. Sizlar ham tayyorsizlar. Juda yaxshi. Unday bo'lsa, hozir sizlarga aqlli olmaxon haqida ertak aytib bermoqchiman. Yashasin. Xo'p, bir bor ekan, bir yo'q ekan. Uzoq yaqin o'rmonlarning birida bir aqlli olmaxon yashar ekan. Kunlardan bir kun olmaxonning eshigini och bo'ri taqillatibdi. Toq. Shunday taqillatib, "Hoy olmaxon, meni tezda uyingga kirgaz" debdi. Shunda olmaxon, "Yo'q, seni uyimga kirgizmayman. Agar uyimga kirsang, uyim kichkina, meni chiqarib yuborasan" debdi. Shunda bo'ri nima debdi bilasizlarmi? Nima debdi? Kichkina bo'lsa ham kiray, tashqari sovuq, sovqotdim debdi. Keyin bo'ri yalinib, yolvorib, olmaxonga shunday bahona qilibdi. Hech bo'lmasa, bitta oyog'imni ichkariga kirgizishga imkon ber debdi. Shunda olmaxon bir rejani o'ylab qo'yib ruxsat beribdi. U reja qanday ekan aytaymi? Ayting. Darhol pechkaga bir chelak suv qo'yibdi va katta qopning og'zini ochib qo'yibdi. Shunda, "Mayli, bo'rivoy, oyog'ingni bittasini kirgizsang kirgiza qol" debdi. Shunda bo'ri eshikdan bitta oyog'ini kirgizibdi. Yana bir pasdan keyin bo'ri yana yalinishni boshlabdi. "Voy olmaxon, oyoqlarim sovqotdi. Hech bo'lmasa ikkinchi oyog'imni ham kirgizishga ruxsat ber" debdi. Shunda olmaxon qarasa, boshqa chorasi yo'q. Mayli, ikkinchi oyog'ingni ham kirgiza qol" debdi. Shunda bo'ri, "Voy olmaxon, qolgan oyoqlarim ham juda sovqotdi. Ichkariga kirgizsa maylimi" debdi. Shunda olmaxon mayli deb xullas hamma oyoqni kirgizgandan keyin qopning og'zini shartta ochibdi va bo'ri qopga tushibdi. Keyin bo'rini qorga olib chiqib uloqtirib yuboribdi. Keyin nima qilibdi aytaymi? Haligi qaynagan suvni bo'rining ustidan quyib yuboribdi. U bo'pti, bu bo'pti, oxiri bo'ri qopni yorib qochib boshlabdi. Haligi qaynagan suv hamma yog'ini kuydiribdi. Xuddali tap-taqir kal bo'lib yugurgancha qochibdi. Ana ko'rdinglarmi? Har qanday xavf-xatarni oldida aql bilan ish tutish kerak. To'g'ri. Shunda yengilmaydi. Xo'sh, ertagim sizlarga yoqdimi? Yoqdi, ajoyib ekan. Shunday. Sizlargachi? Sizlarga ham yoqdimi? Barakalla. Unday bo'lsa, aqlli va dono bo'lishni unutmang. Endi esa birgalikda multfilm tomosha qilamiz. Bir bor ekan, bir yo'q ekan. Nasriddin afandining 3-4 botmon yeri bor ekan. U ana shu yerda dehqonchilik qilib, ro'zg'or tebratar ekan. Lekin dala katta bo'lgani uchun bir o'zi mehnat qilishga qiynalib qolibdi. Bitta dastyorim bo'lgandamidi, sira qiynalmagan bo'lardim. Bu Nasriddinning qo'shnisi Qudratboyvachcha. O'ta qo'rs, xasis va laqma odam. Voy Nasriddin, kalla ishlamaydi seni. Bunaqangi jaziramada hatto meni eshagim ham tut tagida salqinlab yotadi.
Haliyam ishlayapsanmi? Bu kundan battar bu. Shunaqami hali? Shoshmay tur. Seni. Ha. Piching gap kimning ham nafsoniyatiga tegmaydi deysiz. Hangoma ana shu kundan boshlanadi. Ay Nasriddin, nima qilyapsan? Sendan gap so'radim. Nima balo, aqlda ozdingmi? Voy, tentak gapirsan. Yaxshi. Xalaqt bermang, boy ota. Men tezroq xazinani topishim kerak. Qanaqa xazina? Yo'q, buni sizga ayta olmayman. Yo, Nasriddin, ayta qol endi. Yo'q, ilojim yo'q. Endi bu sirni tagiga yetmasam o'lib qolaman. Qo'ymadingiz-da. Lekin bu sir oramizda qolsin, boy ota. Kelishdik. Birovga aytsam, til tortmay o'lay. Otam rahmatli tushimga kirib, Xo'sh. men ko'mgan xazinani topsang kam bo'lmaysan dedilar. Ana xolos. Menimcha xazina mana shu yerga ko'milgan bo'lish kerak. Dalani bir chetdan ag'daraveraychi, topilib qolar. Ke, senga o'zim yordam beraman. Xazinani bo'lishamiz. Qo'yinga, boy ota, xazina o'zimga kerak. Al, bu yoqqa ketma. Voy, qayerda? Shunday qilib Qudrat voy kunni kun, tunni tun demay ishlayveribdi. Yo tavba. Boylikni qudratida qarang. Qoyil qolmasdan ilojing yo'q. Bir nima topdi shekilli. Qudratboy 2 kun tinimsiz ishlab, kattagina dalani chopiqdan chiqaribdi. Xazina yo'q-ku. Balki otam xazinani dalaga emas, boqqa ko'mgandir. Boni ham kovlaymiz. Mayli boy ota, mehnatingiz zoyi ketmasin. Bu yerga jo'xori bilan sabzi ekib qo'yamiz. Nima dedingiz? Menga farqi yo'q. Ha. Qudratboyning ko'zi ko'rmas, qulog'i eshitmas, xayoli faqat xazinada edi. Nasriddin ham tekin dastyordan unumli foydalanishga harakat qilardi. Ertasi kuni ham Qudratboy sahar mardondan Nasriddin afandining bog'iga kelib, g'ayrat bilan ishlay boshlabdi. Boqqa suv keltirib sug'arsak, yer yumshaydi. Keyin xazinani topishimiz oson bo'ladi. Bo'pti. Ariqni tozalamasak suv oqmaydi, boy ota. Bunga kamida bir oy vaqtimiz ketadi. Balki bitta yarimtani yordamga chaqirarmiz. Yo'q, kerak emas. Sherikni ko'paytirib nima qilasan? O'zimiz tozalaymiz, o'zimiz. Qudratboy bilan Nasriddin bir necha kun tinmay ishlab, ariqni xas-xashak, tosh va tuproqdan tozalashibdi. Mana endi dalani ham, bog'ni ham sug'orsa bo'ladi. Qudratboy yana ishga kirishib ketibdi. Ishlagani qo'yasanmi? Unga har bir daraxtning tagiga xazina ko'milgandek tuyular ekan. Buni nima qilasan, Nasriddin? Mana shu niholni qaddini tik qilib, shu yog'ochga bog'lab qo'ysak, u to'g'ri o'sib, baquvvat daraxt bo'ladi. Agar shu holicha qoldirsak, u qiyshayib sinib ketishi mumkin. Bu orada dalaga ekilgan jo'xori bilan sabzi ham mo'l hosilga kiribdi. Sen meni ahmoq qilyapsan shekilli. Bu yerda ham hech narsa yo'q. O'zim ham hayronman. Balki otam xazinani boshqa yerga ko'mgandir. Endi nima qilamiz? Xazinani albatta topamiz, lekin avval jo'xori bilan sabzini yig'ishtirib olaylik. Yaxshi. Kendi jo'xorini hosilini bo'lishamiz. Roziman. Boy ota, siz mayli jo'xorini so'tasini oling. Menga poyasi ham bo'laveradi. Nima dedingiz? Meni laqalataman deb ovora bo'lasan, poyasini men olaman, chunki u ko'proq. Ixtiyoringiz, boy ota.
Afandini boplab laqillatdim. Hosilning ko'pi menga tegdi. Voy ahmoq-ey. Kep qolinglar. Yuqoridan op qolinglar. Qopi 5 tangadan bo'ldi. Olinglar. Jo'xori poyasiga kelib qoling. Hop qoling. Bir bog'ini 10 tangadan sotaman. Sotaman-u ketaman. Kelib qolinglar jo'xori poyaga. Poyani bog'ini 10 tangadan sotarmish. Esini yeganmi bu boy? Qudratboy. Jo'xori poyani bu yerda emas, mol bozoriga borib sotish kerak edi. Yo'q. Savdoga baraka, boyota. Xo'p desang, bir tangaga olaman g'aramingni. Hop. Umrida mehnat qilmagan. Jo'xorining so'tasi qimmatroqmi yoki poyasimi farqiga bormaydigan boyga izza bo'lgani juda alam qilardi. Hoy pandavaqa. Sen shu holingda meni chuv tushirib o'tiribsan-a? Iya, qiziq ekan-ku boyota. Axir jo'xorini poyasini o'zingiz tanladingiz-ku. Ko'ramiz. Endi kim gol bo'lar ekan? Qani, bu safar ham tanlash sizdan. Ha. Yerni ustidagi meniki, tagidagi seniki. Aqlingizga qoyilman. Kep qoling, op qoling. Sabzini bir qopini 5 tangadan sotaman. Menga bir qop. Oling. Kep qoling, sabzi bargiga bir bog'ini 10 tangadan sotaman. Kep qoling. Yana ya. Savdoyingizga baraka, boyota. Yolg'onchi. Firibgar. To'xta. Ay, yana meni aldading-a. Meni? Men bu yodaman. Yana meni laqillatding-a. Qani, yo'l qoziga. Borganim bo'lsin. Mana bu firibgar yetishtirgan hosilimizni ham o'ziga olib, menga quruq poyasini berdi. Buni kasriga bozorda odamlarga kalaka bo'ldim. Iltimos, shu masalani adolat bilan ajrim qilib bering, qozi janoblari. Xo'sh, bu da'volarga nima deysiz, muhtaram afandi? Men boyotani aldaganim yo'q. Xazina topilmagani uchun o'zim ham xafa bo'ldim. Lekin sabzi bilan jo'xorini sotib, anchagina boylik orttirdim. O'ylab qarasam, otam rahmatli dalaga xazina ko'milgan deganida hosilni nazarda tutgan ekanlar qozidomlar. Agar odam chin dildan mehnat qilsa, yerdan mo'l-ko'l hosil olishi mumkin ekan. Aqlingizga tasalli. Yetishtirgan hosilimizni taqsimlashni boyotani o'zlariga qo'yib berdim. U kishi kamdan ko'ra ko'p yaxshi deb jo'xorini poyasi bilan sabzini bargini o'zlariga oldilar. Bor gap shu. Nasriddinning aybi yo'q. Sen otayni davlatida mehnat nimaligini bilmay o'sgansan. Xo'roz bedana urishtirib, undan qolgan merosni ham sovurib yubording. Ochko'zliging va ahmoqliging tufayli shu ahvolga tushib o'tiribsan. Endi aqlingni yig'ib ol. Soqchilar, Axir qo'zi mana uni olib chiqib tashlanglar. Qo'yinglar, xumbarlar qo'yvaringlar. Rahmat sizga taqsir. Sen ham bora qol. Turing, boyota. Mana sallangiz. Birovlarni masxara qilish yaxshi emas. Rahmat senga Nasriddin. Mana bu esa sizni ulushingiz. Oling.
Oy. Kechir meni Nasriddin. Endi hech kimni kalaka qilmayman. Shunday qiling boyota, baraka topasiz. Haydar, pulimni beringlar. Bu pullar halol mehnatim emasga berilgan. Beringlar. Ha, azizlar. Mehnat bilan topilgan halol pul juda qadrli bo'ladi.